наверное, недовольны выступлением Адильхона, но есть веская причина. Вчера на face-to-face во время небольшой драки Дамир повредил ему глаз. И один глаз у Камолова не видел на 100%, но он, как мужчина, решил не сниматься с этого боя и выйти показать шоу. Давайте за это ему похлопаем. Это настоящий воин. Адильхон, люди ждут твоих слов. Hammaga rahmat kattakon. Shunchalik qo'llab, quvvatlab, oddiy bir qishloqni bolasini kommentariyalarida Odilxon deb hamma zo'r yozib, конечно, o'sha odamlar hozir mendan xafa, umidlari puchga chiqdi. Lekin yutishni bilgan odam yutqazishni ham bilishi kerak. Men sizlarga va'da berib aytamanki, va'dalarim ustidan chiqqanman. Qo'limdan ko'p narsa kelishini ko'p bor isbotlaganman. Damirchik молодец, bugun uni kuni ekan. Unga ham хейтер lik qilib, negativ yozib o'tirmanglar. Ko'proq mehnat qilgan ekan yoki bizidir qaysidir ishimiz Xudoga yoqmagan ekan. Mayli endi. Bunisi ham bir sinov. Men va'da beraman, kuchli bo'lib qaytaman. Sulton bilan, Oktagon bilan kelishganmiz. Har 2 oyda bir o'sha tez-tez jang o'tkazishni iltimos qilganman va buni согласить qilgan. Eslab qolinglar. Keyingisi, Xudo xohlasa, g'alaba bo'ladi va sizlarni xursand qilishda davom etaman. Meni kechiringlar.